Salom, navbatdagi videoga xush kelibsiz. Albatta, video nomidan payqab turganingizdek, bu safargi videomiz именно soxta trading haqida bo'ladi. Nega soxta trading? Sababi haqiqiy savdoga, birjadagi savdoga umuman aloqasi yo'q va основной insonlarni aldash va ularga bir tiyinga qimmat bo'lgan kurs yoki партнёрский sxemalarni qo'llash bilan ishlatiladi. Bu asosan albatta, buni nomi har xil, основной guru trading deb ataladi. Nega? Sababi umuman real bozorga aloqasi yo'q va полный мошенничество ga asoslangan bo'ladi. Internetda ko'rib qolamiz, именно mana bu guru trading bilan oddiy tradingga solishtirilgan mem fotolarni. Iloji boricha men sizga, masalan, maslahat beraman, videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring. Sababi tradingga juda muhim bo'lgan ma'lumot va faktlarni ko'rsatib o'taman. Albatta, bu sizga juda katta yordam berishi mumkin. Mana bu sohada yaxshi natijaga erishishga va qayoqqa qarab ketayotganingizni va qayoqqa qarab harakat qilishingiz kerakligini ko'rsatib berishi mumkin. Bilamizki, mana bunday mem fotolar bor, ya'ni guru trader bilan oddiy traderga solishtirilgani haqidagi fotolar. Ko'pincha mana bu guru traderlar bu narsani ko'rsatib oddiy traderlarni ustidan kulishadi. Ko'rishimiz mumkin bu yerda farqini, ya'ni hech qachon 100% narxni qayoqqa ketishini bilmaydi. Albattaki, hech kim bilmaydi 100% qachon qayerga ketishini, bu fakt. Bilganda, albatta, u milliarderlar qatorida bo'lar edi, oddiy qilib aytganda, to'g'rimi? Eng ko'p milliarderlar bu treyderlardan chiqqan bo'lardi, oddiy qilib aytsak. Hech qachon полный depozit bilan сделка qilmaydi. Bu albatta ahmoqlik. Полный depozit bilan сделка qilib, o'z oyog'iga bolta urish bilan barobar desa ham bo'ladi. Albatta, bunga ko'pchilik qo'shilishi kerak va prognozlardan qochadi va riskni doim hisoblaydi. Bu fakt. Masalan, men juda ko'p tanishlarim bor, именно birjada savdo qiladigan, основной сделка qilishdan oldin riskni hisoblaydi. Nega bunday savol tug'iladi albatta. Nega riskni hisoblash kerak? Sababi birjada по факту olib qaraydigan bo'lsak, treyder ikkita narsani boshqara oladi xolos. Bu birinchisi bu o'zini riski, ikkinchisi bu albatta emotsiyalar. Qolgan narsa uni kontrolida emas. Ya'ni eshitib qolamiz mana bu treyderlardan должен, ya'ni birja должен mana shu yerga chiqishga, должен qanaqadir setup qilishiga, должен qanaqadir yurishiga deydi. По факту hech kimga hech qanaqasiga должен emas. Bu yerda bitta narsa должен, bu o'z riskingizni постоянный to'g'ri baholash. Mana shu narsa sizni kontrolingizda. Ya'ni treyder qo'lidagi boshqara oladigan narsasi bitta bu, ya'ni kapitaldagi riski. Boshqa narsa yo'q. Milliardlar haqida gapirmaydi. U albatta milliardlar haqida gapirmaydi. Sababi bu milliardlarga chiqish uchun juda juda ko'p mehnat qilish kerak, juda juda ko'p uyqusiz tunlarni o'tkazish kerak. Bu fakt. Chunki bu yerda mehnatsiz hech narsa bo'lmaydi. Albatta, buni juda ko'p yildan tradingda o'rganayotgan bo'lsangiz, albatta buni gapimga qo'shilsangiz kerak. Ya'ni oddiy va yengil pul bu yerda yo'q. Ko'rishimiz mumkin guru treyderlar tomonidan telepat. Ну, albatta, biz bilamiz qanday qilib bular telepat bo'ladi. Video davomida ko'ramiz albatta buni ham, qanday qilib ular mana bunday telepat bo'ladi. Qanday qilib 1000 rublni millionga aylantiradi. Hammamisini birgalikda ko'rib chiqamiz. Shuning uchun o'tkazib yubormang. Juda juda qiziq bo'ladi, ishoning. Ну, albatta, doim sizga o'z kursini va pullik rekomendatsiyalarni berishga tayyor. Sababi bularni hammasi именно mana shunga asoslangan bo'ladi. Keling, endi ajoyib bir ma'lumot haqida gaplashamiz. Ya'ni oldin ajoyib bir internetda video va ma'lumotlar paydo bo'ldi. Albatta, bundan oldin именно mana bu forex кухня lar haqida video qilgandik. Albatta, uni ko'rgan bo'lsanglar, bu yog'iga уже keyingi etapga o'tamiz. Ya'ni qanday qilib bu forex кухня lar yanada sizni aldashi mumkin. Ya'ni полностью tradingda sizda negativ fikr paydo qilishi mumkin. Demak, bu videoda nima ko'rsatilgan? Bilamiz, forex кухня lar hech qachon сделка ni real bozorga chiqazmaydi va o'zini serverlarida обработка qiladi va afsuski, ko'p holatlarda именно mana bu auditoriyasi bor treyderlarga murojaat bilan chiqadi. Ya'ni biz senga Mana shunday server qilib beramiz, ya'ni akkaunt qilib beramiz. Undagi boshqaruv hammasi seni qo'lingda bo'ladi va xohlaganingni qilishing mumkin. Va ikkita условия qo'yadi. Ko'pincha birinchi условие bu партнёрский, ya'ni odamlarni jalb qiladi, u yerda слив qiladi. Ana shuni orqasidan и mana bu treyder, и mana bu broker pul ishlashni boshlaydi. Yoki ikkinchi variant, ya'ni qanaqadir summa evaziga именно mana bu treyderlarni o'zi bu serverlarni sotib oladi. Nega deb savol tug'iladi. Sababi birjada pul ishlash hozirgi paytda, вообще-то bundan oldin ham oson bo'lmagan, juda mehnat talab qiladigan kasblardan hisoblanadi. Ya'ni mehnat qilib erishiladigan kasblardan hisoblanadi real bozorda pul ishlash. Lekin bilamizki, bu qiyinchilikka hamma ham chidamaydi va mana bunday мошеннический sxemalarga o'tib ketadi. Nega? Sababi bu yerda juda oson pul topish yo'lini ko'radi va bu albatta juda achinarli. Nimaga? Chunki bu usul mana bu tradingga kirib kelgan yoki trading bilan shug'ullanayotgan insonni maksimal darajada chiqazib tashlaydi va uni deyarli mana bu yaxshi treyder bo'lishiga zamin yaratmaydi. Nimaga? Chunki bu yerda juda ham oson pul topish yo'lini ko'radi va fikri xayoli именно mana shunday bo'ladi. Va bu sxema qanday ishlaydi? Albatta, birinchisi aytganimdek, партнёрский, ya'ni sizni jalb qiladi ana shu yerga, siz слив qilasiz, uni orqasidan и broker, и mana bu treyder pul ishlaydi. Ikkinchisi, albatta, bu kursni sotish uchun. Nimaga? Chunki bu programma juda ham ajoyib imkoniyat beradi bu narsa uchun. Keling, birgalikda ko'rib chiqamiz. Video rus tilida. Albatta, kim rus tilini tushunsa, как положено, hamma narsani, nima ko'rsatilgani va nima deyilayotganini tushunadi. Albatta, kim tushunmasa, albatta o'zbek tilida tushuntirib berishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Albatta, перевод da qandaydir xatolar bo'lishi mumkin mana bu videoda. O'ylaymanki, asosiy mavzuni tushunasizlar. Qani, ketdik. Мне сказали, что это видео должно быть немного короче. Нет более длинной версии. Но, во-первых, на ней есть некоторые моменты, которые я не хотел, чтобы люди видели. И, во-вторых, Том сказал, чтобы сильно его сократить, так что я сделаю это. Итак, в данный момент мы вошли в MT4 Manager. Так что, если я создал себе аккаунт Adam Web. Хорошо. Который я удалю немного позже. Но там ничего нет. А также я сделал себе еще один под названием Adam FX. Хорошо. Он там, и в нем 46 тысяч. Но вы также можете увидеть историю. Давайте посмотрим последнее. Мы перейдем к телефону, который я сейчас. Ko'rishimiz mumkinki, bu yerda nima nazarda tutilyapti. Ya'ni broker sizga именно mana bunday server beradi va bu yerda xohlaganingizcha akkaunt создавать qilishingiz mumkin, yaratishingiz mumkin. Xohlaganingizcha akkaunt yaratishingiz mumkin va uni xohlagancha пополнение, xohlagancha фальшивый пополнение, фальшивый вывод va eng yomoni фальшивый сделка larni qilishingiz mumkin. Ya'ni insonlarni aldab, yangi bu sohaga kirib kelgan treyderlarni aldab, ularni ishonchiga kirib, именно mana bu kursingizni sotish yoki boshqa narsalarni qilish mumkin. Davom etamiz. Правильно. Ладно, хорошо. Так вот, вы можете видеть. У нас этот аккаунт активный. Я не хочу раскрывать, какого брокера. Ko'rishimiz mumkin, akkaunt real akkaunt, ya'ni sizga ko'rsatilganda hammasi real akkaunt bo'lib ko'rsatiladi. Tushunyapsiz? По факту это demo akkaunt bo'ladi, ya'ni demo akkaunt yo'q akkaunt hisoblanadi, lekin sizga mana bu telefondan skrinshot qilib tashlangan, вообще-то MetaTraderdan sizga ko'rsatilgani video qilib bo'ladimi, oddiy rasm shaklida bo'ladimi, bu haqiqiy real Мы используем, но вы можете видеть, что он реальный, потому что мы не хотим, я могу вести любые сделки. Вы увидите, что произошло сегодня. Вы увидите, что это совпадает, так что это просто, давайте кое-что сделаем, хорошо? Итак, прежде всего, давайте разместим новый ордер на рынке. Итак, что у нас здесь происходит? Давайте, продадим. 1000 кабель. Вообще-то нет, я не должен снижать лимиты для этого. На самом деле сначала добавлю себе денег, просто чтобы было быстрее. Итак, это... Пока я этим занимаюсь, есть сотни этих серверов. Они везде. Эти парни все просто либо арендуют их. Есть брокеры, которые выдают. Это фальшивые брокеры. Есть. Ну, знаешь, их буквально сотни. Tushunyapsiz? Ya'ni arendaga olinadi bu serverlar va bu akkaunt bilan xohlagan ishni qilish mumkin. Ya'ni balansni фальшивый пополнение qilish mumkin, фальшивый средства larni yaratish mumkin. Va eng yomoni, даже eng yomoni, ya'ni endi ko'ramiz videoni davomida. Так что давай сделаем депозит. Мы пойдем сюда. Давайте положим 1 000 000 на счет. Так что сделаем, пойдем полным астрономическим ходом. Ko'ryapsiz? 1 000 000 пополнение qilyapti. Код, так, D для депозита, депозит. Вводим этот код сюда. Хорошо. ZH, Z, Bosch. Вот и все, там 1 000 000. Так что давайте просто проверим это здесь. Хорошо, посмотрим, пришел ли этот 1 000 000. О, я прошел. М, помни, это было 46 тысяч. Так, помести это сюда. О, вот так. Итак, где этот депозит? Давайте быстро посмотрим здесь. Баланс теперь. Ko'rishimiz mumkin, уже 1 046 000 bo'ldi. Ya'ni 1 000 000 фальшивый пополнение qildi akkauntga. С миллионом. Теперь давайте быстро посмотрим туда. О, да, здесь исходный депозит был 500 000, кажется. Но вы можете видеть здесь, я просто добавил. Вот ko'rishingiz mumkin, balansi ham как положено haqiqiy пополнение ga o'xshab chiqadi. Ya'ni ko'pchilik albatta kommentariyada yozishi mumkin, bo'lishi mumkin emas unaqa, bunaqa deb. Afsuski, bu narsa bor. Oldindan bor, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, balansi ham как положено пополнение qilindi deb chiqadi. Xoh u 1 000 000 dollar bo'lsin, xoh 10 million bo'lsin, xoh 10 000 dollar bo'lsin, xoh 1000 dollar bo'lsin. Как положено real akkauntga o'xshab ishlaydi hamma yoq. Еще 1 000 000, правильно? Просто чтобы продолжать. Теперь давайте сделаем эту сделку. Пойдем обратно. Адам FX. Вот, сделка. И мы пойдем сюда, и теперь я могу написать 1000 лотов. Давайте. Какой был максимум в кабеле сегодня? Один. 123,60. Хорошо, давайте просто переместим это на 123,60. Ko'rishingiz mumkin bu yerda, ya'ni eng yomoni bu programmani insonlarni aldashi, ya'ni уже o'tib bo'lgan narxda сделка ochish bo'ladi. Tushunyapsizlar? Ya'ni ko'rishimiz mumkinki, birjada hozirgi savdo bo'layotgan narx mana bu yerda turibdi. Bu yerda open price'ga ko'ramiz qaysi narx yozilyapti. Ya'ni ancha tepadagi narx yozilyapti. Va eng yomoni, bu programma orqali ana shu narxda сделка ochiladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni savdo уже o'tib bo'lgan u yerdan. Yo narx pastga, yo tepaga chiqib ketib bo'lgan, lekin sizga полностью историяda сделка ochish imkonini beradi. Bu soft, bu programma, bu мошеннический схема. Tushunyapsizmi? Va eng yomoni, mana buni qarang, bu hammasi именно akkauntlar, butun dunyo bo'ylab tarqalgan akkauntlar. Ya'ni именно mana shunday мошеннический sxemada ishlovchi akkauntlar hisoblanadi. Shunga e'tibor bering va bu akkauntlar bilan любой мусор kursingizni tradingda pul topolmayotgan insonga aldab sotsangiz bo'ladi. Tushunyapsizmi shu narsani? Qanchalik bu мошеннический sxema гениальный ishlaydi. Ya'ni любой мусор, bir tiyinga qimmat kursni любой tradingni o'rganayotgan insonga sotishingiz mumkin. Nimaga? Chunki siz hamma tomonlama isbotlab bera olasiz. Xohlasangiz пополнение, xohlasangiz soxta вывод средств, xohlasangiz mana bunday o'tib bo'lgan narxda сделка ochishingiz mumkin va сразу bu прибыльный bo'ladi. Skrinshotlar tashlanadi gruppalarga, videolarga qo'yiladi. Albatta, o'ylaydi, нифига себе, bu qanaqa professional treyder deb o'ylaydi. Tushunyapsiz albatta nima demoqchiligimni. Keling, videoni davomini ko'raylik. O'zingiz o'z ko'zingiz bilan bu narsaga guvoh bo'lasiz. Qarang. Server сделка ochilyapti. Готово. Упс. Ваш. А, так, я уже заработал 652 ming dollar plyusda на этом, turibdi потому что сделка. Сумма увеличилась. Давайте проверим, отображается ли Chunki hozirgi bo'layotgan savdodan tepada narx сделка ochildi va уже u plyusda. Tushunyapsiz? Ya'ni o'tib bo'lgan narxda сделка ochishingiz mumkin bu soft orqali, bu server orqali. Va siz прибыль dasiz. На телефоне. Keyin telefonda endi О, это ko'rsatamiz. Действительно раздражает. По какой-то странной причине, когда это происходит, оно застревает. О, ах. Нужно сделать это снова. Хорошо. Извините за это. Но вы можете видеть, если мы зайдем сюда, открытые позиции, там эта Ko'rishimiz mumkin. Telefonda ham, как положено, bu прибыль da turibdi позиция по сделка. Кабелю с 651 тысячей в ней. Хорошо. Ochiq pozitsiyalar qatorida. Я перенес это на другой экран, чтобы это не повторялось. Извиняюсь. Давай. Да, хорошо. А мы снова вернулись. Так вот, Adam FX, там, как я сказал, есть гораздо более длинное видео, вы можете увидеть сделку здесь. Так что, если я захотел бы, я могу зайти и посмотреть на эту сделку здесь. Вы можете видеть, я могу настроить мой стоп-лосс. Я даже могу изменить, где я нахожусь, и могу даже взять прибыль. Ko'ryapsizmi? Просто офигенно. Hattoki qayerda turganingizni o'zgartirishingiz mumkin. Narx sizga не то ketib qoladigan bo'lsa, ya'ni сделка ni ochgandan keyin stop loss, take profit, hammasini. Просто офигенно, действительно, да? Ya'ni сделка, если что, сделка ni ochganingizdan keyin siz, как положено, прибыль da bo'lasiz bunda. Sizga qarshi ketadigan bo'lsa, albatta yana o'zgartirishingiz mumkin. Вот это да, oddiy qilib aytganda. И переместить свои стопы также, что вы видите, как это делается все время. Я могу закрыть это сейчас. А на самом деле, что я сделаю, так это закрою на телефоне, и тогда вы сможете увидеть, как это закрывается на телефоне. Если я просто удержу палец на этом месте, чтобы вы знали, что все в реальном времени, закрыть ордер, зафиксированная прибыль в 663 тысячи. Бах, вот так. Это сразу же изменилось на экране, на который вы смотрите. Так что вот, я могу делать все, что захочу. У меня есть аккаунт, который я создал для Тома Данти, у которого есть данные для входа. Вот так. Это Я думаю, я назвал это Том Д. Да, я сделал. Том Д, у него уже 10 миллионов в нем. Давайте добавим ему еще 5 миллионов. Д для депозита. Депозит, введите код АКК. Невозможно, Том войдет в систему, и вы увидите, что у него будет 15 миллионов вместо 10 миллионов в следующий раз, когда он войдет. Хорошо? Совсем легко. Есть ли что-то еще? О, если вы также хотите увидеть, что вы доказали, как говорится. О, у вас есть ваши рабочие приказы. Давайте быстро это сделаем. Так что, Адам FX. А все время, между прочим, здесь ничего не изменилось. Все еще реально, окей? Ничего не изменилось. Все реально. Ты как супергерой. Я оформлю новый заказ. Давайте продадим 100 кабелей. Мы продадим 100 кабелей. Не знаю. Давайте продадим по 127, да? И на самом деле нет, мы продадим. Рынок сейчас на уровне 122.90. Давайте сделаем это по 123 в Техасе. Это недалеко. Вы увидите, как появится вход. Если мы сейчас изменим М-часть. Вот так. Если я просто. Вот, пожалуйста. Здесь видно, продали 100 по цене 0,09. Ну, заказ по цене 123,10. Вот. Ko'rishing mumkin уже, ya'ni, как положено, grafikda ko'rishing mumkin MetaTraderda, ya'ni mana bu фальшивый сделка ni как realga o'xshatib ko'rsatib beradi, ya'ni kompyuterda ham, telefonda ham, va buni hech qachon ajrata olmaysiz, ya'ni haqiqiy real сделка bo'lib chiqadi sizga tashlanayotganda, ya'ni skrinshot qilib tashlanib. Именно mana shunday tarzda ishlaydi bu мошенничество sxema ichida, oddiy qilib aytganda. Albatta, mana bu insonga rahmat aytishimiz kerak, sababi, ishoning, yagona inson, yagona, dunyo bo'yicha yagona inson именно mana shu мошенничество sxemani ichidan ko'rsatib bergan. Boshqa inson bu haqida gapirmagan yoki ko'rsatib bermagan, qanday qilib ishlaydi bu aldov turi va qanchalik professional tarzda tuzilgan, oddiy qilib aytganda. Albatta, bu juda katta treyderlar uchun saboq deb o'ylayman, menimcha. 500 тысяч, только что заработанных за 10 минут на фиктивном кабеле. Также тот, который мы только что сделали, просто повернув 26 на 100 лотов для демо. Но в основном вы настраиваете это, и вы на 100% легальны. Вы можете иметь любой баланс, который захотите, любой контроль, который захотите. И на самом деле это глобальное оптовое мошенничество, которое заточено на то, чтобы поймать почти любого, кто думает, что это дерьмо реально. Tushunyapsizlar, ya'ni глобальный мошеннический sxema hisoblanadi. Endi nega? Chunki buni broker bilan mana bu terminallar imkon beradida, tushunyapsizmi, mana shunday мошеннический sxemani ishlashi uchun. Agar bunga yo'l qo'yilmaganda edi, albatta bu narsa umuman ishlamasdi. Afsuski, mana shu narsalarga imkon yaratib beriladi mana bu platforma va mana bu кухня lar tomonidan va albatta buni мошенник lar, oddiy qilib aytganda, judayam ajoyib tarzda ishlatadi. Ikkinchi qismini qo'yamiz endi birgalikda. Не думал, что мне придется делать еще одно видео, но я просто ошеломлен тем, какие люди глупые. Вот. Первое. Почему на сервере Ya'ni bu yerda уже ikkinchi video olingan, qanday qilib mana bu sxema ishlash haqida. Sababi insonlar, ya'ni treyderlar bu insonga murojaat qilishgan, ya'ni qanday qilib ishlashi mumkin bu haqiqiy bo'lib, ya'ni demo akkauntku, demo yozilgan-ku deb, oddiy qilib aytganda, unga e'tiroz bildirishgan. Endi albatta kim e'tiroz bildirganini bilasiz, mana bu именно sxemada ishlaydigan treyderlar bo'lgan bu hammasi. Ну, именно yanada ichidan ko'rsatib berilgan keyingi videoda qanaqaligi. Demak, kuzatamiz. Написано демо? Здесь написано демо, потому что это просто группу. Дело в том, что он подключен к живому одобренному брокеру. Ya'ni tushunyapsiz, ya'ni mana bu yerda demo turibdi-yu baribir deb insonlar e'tiroz bildirishgan. Albatta bu demo emas, ya'ni gruppani nomi bo'lgan. Tushunyapsizmi? Bir nechta gruppalar nomi bo'lgan bu yerda. И siz akkaunt yaratganingizda qaysi gruppaga qo'shishni o'zingiz belgilaysiz. Именно mana shu narsa ko'rishimiz mumkin. Bu yerda demo guruh, bu yerda boshqa HT demo guruh deb yozilgan. Lekin по факту sizga ko'rsatilganda, ya'ni terminalda, telefonda ko'rsatilganda nima bo'ladi? Real akkaunt bo'ladi, как положено. 100% hamma parametrlari bilan. На MetaTrader я могу создать любой аккаунт, который захочу, и поместить его в любую чертову группу, которую я хочу. Tushunyapsiz? Я могу назвать группу Ko'rsatib менеджером, я beryapti могу yana. Назвать ее, я могу создать новую группу. Я могу назвать группу, знаете, как угодно. Нет. Это не имеет значения. Группы здесь ничего не значит. Ключевая часть здесь подключение к дилеру. Понятно? Этот сервер не подключен к дилеру. Я объясню, что это значит. Хорошо. Так почему на сервере написано демо, и, конечно, существуют реальные брокеры? Хорошо. Давайте разберем несколько вещей. Во-первых, как работает MetaTrader? Существует целый набор брокеров. И, скажем, есть действительно известный брокер. Давайте возьмем IG. IG затем устанавливает серверы на EE, Meta, на MT4 MetaTrader. Давайте сейчас их найдем. Я открою свой аккаунт. Мне нужно войти. Подождите минуту. Новый. Я хочу войти в новый аккаунт. Давайте это откроем. Прокрутите вниз. Хорошо. Давайте сделаем IG. Хорошо. Посмотрим, есть ли здесь IG. Вероятно, IG индекс. Черт возьми, надеюсь, что они есть. Нет, их нет. Даже не здесь. Это страшно, не так ли? Gain Capital. О, должно быть полно. Вот, Gain Capital. Хорошо, как видите, здесь. Что тут полно всего. У них есть демонстрационные серверы через разные вещи. У них есть серверы с разными названиями. У них есть серверы, которые называются через Forex Global. У них есть Gain Capital Global Markets через Global CN. Здесь много-много-много самых разных серверов. Потом это перемещается отсюда. На демо. Gain Capital Demo. Это все белые метки. Люди покупают услугу с белой меткой у всех этих разных компаний, и у них есть индивидуальный контроль. Этот сервер, который вы видите, один из таких серверов. Хорошо? Ничего особенного. Все думают: о, потому что это называется Gain Capital. Это действительно реально. Все, что они делают, это как только они сделали. Эта часть здесь. Итак, это брокер. В предыдущем примере я дал вам IG, но давайте назовем это Gain. А хорошо? У них у всех настроено, как я только что вам показал, все эти аккаунты. Так что один серверы, 1, 2, 3 и дальше. И многие из них легальные, и они подключены. Это просто обычные ребята с 5000 долларов или 10 000 долларов на счету, и они подключены к этим серверам. Затем у них есть версии под белой этикеткой, которые не являются частью основной глобальной сущности. Это будет, не знаю, что-то типа Forex.com и прочее сервер. Хорошо? Это через партнера под белой этикеткой. Хорошо? И у этого человека есть полная автономия. Над этим сервером. Так что, когда вы видите всех этих мошенников-брокеров, они делают вот что. Они продают места на этом сервере. Теперь эти серверы все реальные. И если вы нажимаете «Купить» или «Продать», это проходит через управление рисками IG и прямо к поставщикам ликвидности для исполнения. Или их брать. Tushunyapsiz, ya'ni bu yerda nima aytilyapti? Mana bu treyderlar именно mana bu serverda joyni sotib olishadi va bularni qo'lida полный akkauntga доступ bor: пополнение, вывод, boshqa boshqa услуга lar va mana bu сделка larni, фальшивый сделка larni qilish imkoniyati bor. Va bu sizga ko'rsatilganda, ya'ni real akkaunt bo'lib ko'rsatiladi, как положено, 100%. Именно mana shu narsa tushuntirib o'tilyapti bu videoda. Планируют. Это не имеет значения сейчас. Не стоит беспокоиться об этом. В чем дело, так это в том, что эти боксы, хоть они и говорят, что они настоящие, потому что так им велено, никакой обработки нет. Заказы никуда не поступают, потому что чертов расчетный блок даже не подключен. Это даже не подключено. Сейчас это подключенный торговый блок. Хорошо? Сейчас он подключен. Это был тот шум. Хорошо? Так что вам нужно отключить торговый блок. Торговый блок отключен. Этот торговый блок, мы все равно можем сказать, что он подключен, и он никуда не пойдет, потому что весь сервер фальшивый. Но большинство из них делают именно так. У некоторых людей настоящие люди на Tushunyapsizlar, ya'ni hammasi фальшивый anaqaga ega. Ko'rishimiz mumkin bu yerda история ni ham, ya'ni 13 dollar, 21 dollar, 25 dollar minus сделка qilingan va 15 000 dollar profit. Albatta, гениальный. Ko'rishingiz mumkin, как положено, sizga hamma yo'g'ini ko'rsatadi, ya'ni история ni ko'rsatadi, mana shunday, ana shunday qilib. По факту вообще real birjaga aloqasi yo'q, полный aldov ustiga qurilgan biznes hisoblanadida, просто oddiy qilib aytganda bu. Shuning uchun shundan ehtiyot bo'lish kerak. Есть. У некоторых людей есть все эти приказы, которые идут сюда. Они идут в никуда. Правильно, но они, клиент М4 на чертовом Инстаграме делает ребят героями, но заказ никуда не направляется. Они ничего не делают. Tushunyapsiz, ya'ni сделка lar hech qachon real bozorga yoki anaqaga chiqmaydi, просто ana shu serverda обработка bo'ladi va sizni Instagram, любой социальный сеть da герой qilib ko'rsatadi, professional treyder, chunki sizga ko'rsatilganda, именно telefondan, MetaTraderdan ko'rsatilganda akkaunt ulanib, real akkaunt bo'ladi, tushunyapsizmi, real balans bilan. Bu narsa bilan siz любой xohlagan insoningizni ishontirishingiz mumkin, ya'ni siz professional treyder ekanligingizga. Va albatta u ishonadi, agar yangi tradingga kirib kelgan bo'lsa, va u insonga xohlagan kursingizni sotishingiz mumkin, xohlagan услуга ngizni pullashingiz mumkin. Nimaga? Chunki sizni mana shunday imkon beradigan akkaunt, полный контроль qiladigan softga egasiz. Они просто приказ, который идет, это демо. Davom Если так можно etamiz. Сказать, это демо-счет. И вот что они делают. Так что счет дилера, даже нажимая на этот, эта коробка ужасна. Хорошо. Подключая дилера, коробка все равно никуда не идет. Она просто подключается и маршрутизируется в никуда. Итак, Это разница в том, что когда ты видишь, и поэтому у тебя такой длинный список здесь, внутри этого. Все эти аккаунты, они всего лишь серверы. Это огромный бизнес. Продажи мест на этих ящиках. И что? Затем это дает полную автономию вводящему брокеру, которые обычно являются дырами непонятно откуда. Или люди, которые владеют этим боксом. И потом, когда они заходят на MyFX, или fxbook.com, или любой, или Forex Blue, или что-то еще из этого. Вся эта ерунда, когда это, верно, эти к эти. Так что здесь коробка бы никуда не подключалась. Но когда MyFXBook, чтобы это дерьмо не было, подключается, она подключается к этому ящику на том сервере. Правда? Так что все эти фальшивые сделки, которые поступают и выглядят как настоящие, думают, что это реально, потому что этот ящик сказал, что это реально. Но маршрутизация ордеров никуда не идет. Tushunyapsiz, ya'ni MyFXBook portallariga ham ulanganda, именно mana shu serverga ulanadi va полный история sini xuddi professional treyder qilib ko'rsatib beradi sizga. Va albatta buni siz hech qanaqasiga isbotlab bera olmaysiz, tushunyapsizmi? Ya'ni broker mana bu serverlarni sotadi. Mana bu treyderlarga, мошенник treyderlarga bular u yerdan sotib oladi va полный akkauntga egalik qilishadi. Ya'ni xohlaganini qilishi mumkin akkauntga: фальшивый пополнение, вывод и сделка larni qilishi mumkin. Поэтому вы можете корректировать балансы. Это действительно просто. Это основная чертова IT. Одна из вещей, которая меня раздражает, это как люди даже не понимают основы этого рынка, а потом приходят и ожидают заработать миллионы. Так что это те моменты, которые обязательно нужно учитывать. Следующее — это эти парни, то есть количество людей, которые сказали мне: «Эти парни сделали отличные прогнозы». Правильно, это не мешает им быть засранцами, и это также не мешает им быть. Это все фальшивка, потому что они могут. Давайте посмотрим, если у Астра здесь есть аккаунт. Хорошо, вот 6,7 миллиона у них здесь. Любое участие, они сделали 3,4 миллиона на этом аккаунте М, но сейчас все обнулено. Здесь больше ничего не осталось. Я не знаю, они это создали или нет. Рынок сейчас закрыт, так что я все еще могу зайти сюда, обновить это правильно. И я мог бы продать за 125. Ты думаешь, что я сделал только один лот, но потом вдруг, знаешь, если заметишь, у них всегда много незавершенных позиций. Правильно, потому что то, что они делают, это просто удаляют приказы или позиции, когда их останавливают. И так я начал понимать, чем занимается Астра, потому что он делал звонки, а то, что не срабатывало, забывал. Но о том, что срабатывало, продолжал писать в Твиттере, потому что тогда они выглядят как герои, не правда ли? Это Tushunyapsiz, ya'ni o'zlari tomonidagi именно mana bu guru treyder haqida gap ketyapti, ya'ni qachondir noto'g'ri bo'lsa, albatta bu сделка larni удалить qilgan va internetda faqatgina прибыльный сделка larni ko'rsatgan. Ну, ko'ryapmizki, uni ham hattoki mana bunday фальшивый serverda nomi bor, demak, именно mana shu мошеннический схема ga aralashgan, afsuski. Это очень-очень просто. Но проблема в том, что постепенно они будут давать сигналы, и вы можете отслеживать их твиты. И знаете, я собираюсь купить нефть здесь, а потом она падает на 5 долларов, и в его книге заказов больше нет. Потому что все они были удалены, потому что ты можешь зайти сюда. Знаешь, рынок даже сейчас закрыт. Давай, знаешь, я мог бы продать, знаешь, на аккаунте Astra, продать 1000 кабель на 125. Бац. Вот так. Рынок даже закрыт. Чертова суббота. А потом, знаете, вы приходите в понедельник утром и говорите: «Он действительно это сделал, о, вау, это выглядит реально». И это именно те проблемы, и именно поэтому мне это так тяжело. А потом люди говорят: «О, это не так». Ни один из них не в демо-группе. Если вы посмотрите на мой счет здесь, так что если мы вернемся, где мы? Реальный. Хорошо. Так, что здесь все реально. Так, что вы можете видеть реальное. Mumkin, real akkaunt ko'rsatadi. Это просто. Так что я думаю, что этот аккаунт Adam FX. Адам, давай найдем это. 1,7 миллионов. М. И давайте посмотрим, в какой я группе. Демо-группа. Я могу переместить ее в группу менеджеров. Я могу делать все, что захочу, но я в демо-группе. Я отменю это. Адам FX. Это название групп ничего не значит, хорошо? Потому что это просто название на сервере. Конечно, они сделают. Проблема в том, что на этом сервере каждый аккаунт обозначен как реальный. Хорошо? Так что, пока я в демо-группе, вы можете видеть, что это аккаунт, и он там реальный. Хорошо. Это просто искусственные названия групп. Я могу создать свои собственные группы. Извините, мне пришлось удалить часть видео, потому что на ней были адреса IP сервера. Итак, в любом случае, следующий вопрос, который люди задают мне: кто на этом сервере? Ну, я честно не знаю. Я могу поискать Астра, они здесь. Это они на самом деле или нет, я не знаю. Мы выходим из этой сделки, хотя рынок закрыт. Давайте купим обратно на 300 пунктов ниже и закроем. Бац. Они заработали, вау, они только что заработали 1,7 миллионов. Здесь также есть мистер ICT 1,3 в аккаунте. Кажется, я как раз искал. И на этом сервере есть Лича. Да, S-Leech. Тут много 4 миллиона на этом аккаунте, так что, знаете, являются ли эти люди именно этими людьми? У меня абсолютно нет идей. Просто куча людей, сотни из них на одном аккаунте. Это очень популярный брокер, который просто предложил свой бренд и продвигает его. Теперь вы знаете, что есть люди, которые ведут полностью регулируемый FCI бизнес, и они действительно профессиональные люди, которые не позволяют людям делать. Но поверь мне, любой, кто в гребаном Инстаграме или Твиттере с миллионами в MT4, это полная чушь. Ключевой момент, который следует помнить, это то, что на большинстве этих счетов настоящих трейдеров на MT4 может быть от 5 до 600 долларов, может быть 10 тысяч в их аккаунте. Эта экспозиция не говорит о том, что эти люди, вся система сломана, а что все. Это те крутые ребята, которые говорят, что зарабатывают кучу денег на поддельных брокерах, которые даже не существуют. Последняя вещь, которую я хочу показать, это были те два аккаунта, которые я создал пару дней назад. Вы можете видеть 1,7 миллионов, и давайте докажем, если я действительно войду в свой аккаунт. Вот, пожалуйста. Не знаю, можете ли вы, я не вижу. 1 миллион 700 тысяч. Вот так. Так что это настоящий аккаунт. Очевидно, что это все еще говорит реальный. Интересно, я сделал это вчера, и за ночь этот парень здесь создал аккаунт. В нем ничего нет. Этот парень здесь положил 100 тысяч на счет, 19 910, 6,9 миллиона ушли туда, 0, 0 на счете 56 тысяч. Все фальшивое. Не знаю, откуда они взялись, они просто получили доступ к этому серверу. Вот так. O'ylaymanki, videodan hamma tushundi, ya'ni nima haqida ketayotganini. Albatta, endi hozirgi paytda hech kim ayta olmaydi, endi O'zbekistonda именно mana shunday sxemalar ish bor va ishlaydi yoki ishlamaydi deb, albatta buni hech kim bilmaydi. Lekin ko'rishimiz mumkinki, afsuski, hozirgi paytda mana shunday мошеннический sxema tradingga ichiga kirib kelgan va albatta bundan ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, meni fikrim, masalan, kimnidir именно mana shunday мошеннический sxemada ishlaydi, mana shunday insonlarni aldab kursini sotadi deb именно qaysidir insonni aytish niyatim yo'q. Lekin yurtdoshlarimiz mana shu narsani bilib qo'ygani yaxshi deb o'ylayman. Sababi ko'raman, Telegramdan ham juda ko'pchilik murojaat qiladi, ya'ni qarzga kirib qoldim, unda o'qidim, bunda o'qidim, natija bo'lmadi, unda qildim, bunda qildim, uni orqasidan masalan сделка qildim, mana shunday qiyinchilik bo'lib qoldi, qarzga kirib qoldim deb juda ko'p murojaat bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak, ya'ni kimdan bilim olayotganingizni, вообще qanday bilimlarni o'rganayotganingizni, hamma narsani tekshirish kerak va mana shu мошенничество yo'llardan ehtiyot bo'lish kerak. Afsuski, mana shunday narsalar bor. Nima demoqchiman? Ya'ni trading siz o'ylagandek toza soha emas. Albatta, bu yerda ham mana мошеннический sxema bor va ko'rishingiz mumkin, u просто гениально tashkil topgan va qanday qilib insonlarni aldash haqida ko'rishingiz mumkin. Доступ bor, полный доступ bor, ya'ni akkauntingizga xohlaganingizni qilishingiz mumkin. Xohlasangiz, пополнение qilasiz фальшивый, xohlasangiz, вывод средства qilasiz фальшивый, xohlasangiz, сделка ochasiz xohlagan paytingizdan va xohlaganingizda uni xohlasangiz прибыль qilishingiz mumkin, xohlasangiz minus qilib ko'rsatishingiz mumkin va sizga hech kim hech qachon isbotlab bera olmaydi, bu фальшивый сделка yoki sen mana shu serverdan foydalangansan deb. Buni iloji yo'q, tushunyapsizmi? Chunki mana bu brokerlarni terminalni o'zi mana shunday доступ beradi bu мошенничество treyderlarga va albatta bular nima qiladi? Insonlarni aldab o'z kurslarini sotishadi. Albatta, o'zini hurmat qilgan treyder hech qachon birinchi o'ringa kurs anaqani qo'ymaydi. Minimum uchinchi, to'rtinchi darajali bo'ladi, ya'ni kurs sotish, ya'ni boshqa narsa. Nimaga? Chunki real bozordan pul ishlagan treyder hech qachon активный kurs sotish bilan shug'ullanmaydi. Shu narsani esdan chiqarmaslik kerak. U minimum uchinchi, to'rtinchi darajali hisoblanadi. Demak, u birinchi o'ringa kurs sotish qo'yyaptimi, ya'ni поток dan поток ka, kursdan kursga mana shunday bo'lyaptimi, ну, уже tushunavering, ya'ni uni asosiy заработка si, pul ishlashi bu kursdan hisoblanadi. Albatta, u mana bunaqa server ishlatadigan bo'lsa, o'ylab ko'ravering endi nima qilishi mumkin. Ya'ni xohlagan yangi kirib kelgan, tradingga kirib kelgan insonni bir tiyinga qimmat bo'lgan kursni ham xohlagan narxida sotishi mumkin va albatta bu kursni o'qigan insonlar ham hech qachon trading nimaligini tushunmaydi. Nimaga? Chunki bu o'zi umuman birjaga aloqasi yo'q va birjadan pul ishlamaydi. Mana shunday tarzda мошеннический sxema orqali pul ishlaydi. Albatta, video yoqqan bo'lsa, layk bosing. Qanaqadir fikringiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin albatta va. Trading bilan shug'ullanadigan tanishlarga tashlab qo'yishni esdan chiqarmang. O'ylaymanki, ana endi Guru Trading haqiqiy nima ekanligini tushunib yetdingiz. Nega, qanday qilib bular telepat bo'ladi, qanday qilib 1000 rublni milliard qilib yuboradi, million qilib yuboradi. Albatta, ko'pchilik bu narsani tushunib yetdi deb o'ylayman. Ну, afsuski, mana shunday. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr.